Barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan Spektr. Do'stlar, mana PayPal akkaunt manzuri. Go. O PayPal akkaunt hozir bu meniki bas, lekin atak oldin bir abzor qilib chiqarganman. O'shunda meniki edi. Hozir bitta bratga sotganman. Görürler setler. Kimlerdi? Bağı erifine ki bağı kızı bas. Hayta red kilahın görsatıp. Bunun nisbatan red ki. Hop, shirinlardan ledni bor xolos. Lekin moro atak BP bilan oq kapitani bordi. Vapshe zo'r narsalarda. Menga yoqadigan narsalar. Agar BP akkauntdan akkauntga o'tkazib olganda kapitanlarda mana shuni o'zimnikiga o'tkazib olib turib, buni berib yubordim tashga. Bari boshqa narsada bo'ldi. Video olgani ham hamma yoqqa zo'rdi. Mana 8 ta ruja bor ekan. Mana do'yanda oz bor, kamida bir kamida 30 ta ruja ularda oz. Akaxon donat qilmayaptilar-da. Ben profil moshnasi geçe bağla beyipti. Gelirler, o toptular ki. Zavallar. Titulla demek ki moda bakal olsun en yakışısı. Bende ki ikincisi alın yanıken bende. Barchalarga rahmat dostlar. Kimga yoqqan bo'lsa akkaunt like bosib kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Agar shu video 2 kunda 1.5 mingta like yig'sa, eng chiroyli yozgan va ID'sini tashlagan kommentga 363 tashlab beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.